Voy, to'g'risini aytsam, zakda yotish ham juda yomon. Endi hozir qo'shnimnikiga chiqaychi, agar o'zimni sandig'imda ovqat qolmadi. Hattoki shu Galaxy A52 telefonimni ham sotishga to'g'ri keladi. Mayli, PUBG o'ynamasam o'ynayapman-da 1-2 kun. Xo'p, Nimaga Ademix betga yutqizaman? Nimaga 1 million tutgandim axir? Nimaga? Voy, assalomu alaykum, qo'shni, yaxshimisiz? Ademix betga yutqizib qo'ydim. Yaxshimisiz? Ha, endi nima deyam deysiz? Ha, Shunday menga sandiqda. O'y, bo'ldi, bo'ldi. Hozir yeyishga o'zim ham O'zi to'g'risi, nimaga Adin Expertda o'ynaysiz? Axir sizda pulingiz bor. Millioner bo'lishingizga ham oz qolgan. Atishi Adin Expertdan yutqizib qo'ygansiz. Adiga 6 dollar qoldi. Adi tashlab qo'ying shu 6 dollardan. Mayli, meni ham sandig'imda 5 dollar bor. To'xtang, buni ovqatlarni To'xtang. yeb ketishim. Ana bu yerda nima? Nima? Nima bu? Bu yana bu yerda nimadir kelgan, qaysidir odamlar kelgan. Ketdik, chiqamiz. To'xtang, to'xtang. Hozir, voy, Uzr. tezroq bo'ling. Mayli, voy, hozir rasmga olish kerak. Bitta rasmga olib qo'yib, to'xtab turing. Xo'p, Narsalarni olib chiliq, bo'ldi, ketdik. Voy, I, Ayber aka, hayk asl birinchi nobda o'ynaydi. Voy, mana bu blokni qarang. Mana bu blokni qarang. Ko'rmagan bo'lmang. Assalomu alaykum, nob, yaxshimisiz? Va alaykum, va alaykum assalom, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Короче, meni uyimga xush kelibsizlar. Itidagi narsa, bitta narsani olsa, telefonlarga tegmaysizlar, xo'pmi? Voy, nima deyapti? Keyinchi? Keyinchi? Nob aka, bitta rasmga tushiraylik. Keyin keling, keling. Voy, voy, mana o'zi turing oldiga, bir xil ekansizlar, qarang. Ha ha. Bir shunaqa. Boring, boring oldiga. Bormi? Hey, короче, мусор ekansiz. Voy, to'xtang unda, uyni bir обзор ichini ko'rib chiqmaysizmi? Voy, qo'lingizda iPhone'mi? iPhone 13. Shuni ham sotaman o'zim. Ay, mayli, Adinxga tiqmang, mayli. Voy, mana bu yerda nima? Voy, sotmadik. Voy, axir ruxsat berdik-ku, narsalarni ko'ringlar dedi-ku. Telefonni olmaymiz. Yo, telefonni ol dedi axir. Bo'ldi, boshqa narsaga tegmaymiz. Telefonni olaveringlar. Voy, ola. Voy, nima? Voy, meni sandig'imda qandaydir rang-barang tayoqcha bor. Voy, voy, eng qizig'i ovqat ham bor ekan. Mayli, nima bo'lsa ham no'xat sho'rva ekan. Xo'p, aslahalar, vov, vov. Voy, narsalarni olib oling, yo sizga kerak emasmi? Menga keyin olaman. To'g'risini aytsam, uni telefonni ham olib olaman. Bu sandiqda, bu sandiqda. Telefonni olibsiz? Yo, bu sandiqda. Ikkita qilib olmasam, buni ikkalasini ham sotaman. Aslaha hozircha turib turaversin sandiqda, keyin olib chiqib Mayli, ketamiz. mayli, mayli, to'xtang. Hozir to'xtang, to'xtang, yana suhbatlashib qolaylik. Mayli. O, Nub aka, judayam anaqangiz, to'g'risini aytsam, uncha yaxshi narsa yo'q ekan. To'xtamang. Anaqa Hattoki 1 dollarda bunga beramiz. 1 dollar olib. To'xtang, to'xtang, qochib Mana turing. 1 dollar sizga. Berdingizmi? To'xtang, o'zim berib qo'yaman. Mana aka, sizga. От души. 2 dollar tashladi. Mana, брат, от души. To'g'risini aytsam, judayam zo'r ekan uyingizni ichi. Rahmat, от души. Beylar, Mazza telefonga qildik. Xo'p, unda biz Bu aka bitta rasmga tushirdik. Давай, давай, turing. Voy, aka ko'rmasmisizlar? Ay, yo'q. Chiliq. Ana, zo'r tushdilaring. O, pro aka, yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshimisizlar, ukalarim? Endi biz shunaqa katta katta ishlarda ishlaydiganmiz. Mana bu blokni qayerdan topgansiz, pro aka? Bu blokni, endi bu blokni doim hammada bo'lib turadi. Endi topganman. Endi qo'yaverasizlar, endi boymiz deb. Oy, молодец, молодец. To'g'risini aytsam, voy, to'xtab tur sal. Kirishga ruxsatmi, iltimos qilib. To'xtang. Voy, o'zi qanday millioner bo'lib ketgansiz, bizga ham Man mana shu endi Ademix betda o'ynab, o'ynab, o'ynab endi boy bo'lib ketganman. Xullas, aka, voy, Unga tegmanglar, u meni o'zimni shaxsan egizagimga. Menga aytyapti. Sizga, sizga ekan, oling, oling. Boqqim deyapti, bunga emas. Qochib turing. Vuy, qorong'i ekan lekin. Voy, ana voy, iPhone bor ekan. iPhone'ni oldim, короче. Voy, men narsalarni o'g'laman. Tayoqcha ikkita ekan, tayoqcha. Iye, bir-biriga qo'shilmas ekan. Ana telefonlarda o'qish kerak. Men sotaman, bo'ldi. Millioner bo'lib ketdik axir. Ko'p ko'p narsalarni Qo'shni, ololmanglar. shunchadan beri ismingizni bilmayman, to'g'risini aytsam. Ismim Ismingiz Ismim Ibrohim. To'g'risini aytsam, qarang aka, hozir hamma narsani olib shipirib olishimiz kerak. Menga iPhone hozircha kerak emas. To'g'risini aytsam, qarang. Xullas, biz qo'yib ketdik. Albatta, judayam, xullas, nima desam bo'ladi. Boyib ketdik, boyib ketdik, tushunyapsizmi axir? Bulardan Voy, akani kissasiga solib qo'yaman men. Aka, Abdushi, uyingiz menga yoqdi. Bizga hamma pulingiz, to'g'risini aytsam, kerak emas. Mana bularni olib ketavering. Mana hammasi sizga, брат. Nega qo'yilmayapti? Ha, qo'yilmaydigan o'zi. Yuring, Bo'ldi, ketik. Bu kim edi? Uy, hacker bu. Hacker. Ko'rganman. Hacker bu. O, yaxshimisiz, hacker aka? Ay, yaxshiman, ukalarim. Uzumsizlar endi. Nima gap bo'lyaptimi? Ishlaring, ishlaring bo'lyaptimi qani? Rasmga tushadiganlar bo'lsa tushib olinglar. Man kirish tushun. Давай, давай, meni ham bitta olib qo'yasiz. Chilik. Давай, iPhone'ni oling, iPhone'ni oling. iPhone, menda iPhone, ah, bo'ldi, iPhone. Samsung ham olibman men. Op, chilik aka, men bitta. Op, op. Samsung olib qo'yaman. Chilik, chilik oling. Ketdik, rasmga tushaylik. To'xtang, ovqat sho'rvaning ichib olmasam. Iye, ichib olmas ekan. Osh ichgan. Kiraver, kir, so'ramaysanmi? O, aka, ruxsatmi? Aa, oldindan ruxsat berganman. Nima bu? Voy, nima bu? Voy, rang-barang aslahalar. Voy, rang-barang aslahalar. Bunaqani faqat men YouTube'da ko'rardim. Telefonimni ham sotaveraman degan joyimda menga Allohim juda ham zo'r narsa taqdim etdi. Men bularni kiyib ko'raman albatta. Oltin aslahalar, oltin, xullas, nima desam bo'ladi, kiyib ko'rmasam men albatta bo'lmaydi. Voy, buni qaranglar. Voy, brasletini o'zi даже yarmini to'ldirib yubordi. Oyoq kiyimi bilan to'ldi. Voy, bunda effekti ham bor ekan. Meni uringchi. Meni uringchi. Hozir. Voy. Qilishtirib. Yo, voy, voy. Voy, tez yuribman. Voy, voy. Men endi supermenman. Voy. Buni qarang, buni qarang. Qanday tez shuni yuribsiz? qarang. Voy, voy, voy. Qanaqa tez Shunchaki- yuribsiz? Pichoq, anaqani olsangiz tez yugurarmisiz? Shunaqa ekan. Voy, qanaqa Bu qildim? ovqatlar ham bor ekan. Ibrohim, bizga Olloh bergani, shu Olloh bergani deb o'ylayman. Qani belkurak bir ishlataylikchi. Yo-mayo. Voy do'stlar, buni qaranglar, oltin bloklar. Voy, bunaqani men faqat YouTube'larda ko'rar edim. Voy, buni. Buni qarang, buni qarang. Voy, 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 cheater bo'lib ketdim, cheater, cheater. Cheaterdan batırib ketdim men. Nima belkurakni olsa? Voy, chitak, chitak bo'lib ketdim. Voy, voy, voy. Voy. Aka, Abdushi rahmat boy aka, hacker aka. Voy, bu qilichni olsa o'ta tez yugurar ekan. Jonini qarang. Hamma hacker yoniga to'plansin. Xo'p, kelyapman. Nima gap, hacker aka? Shunchaki biz video olish uchun sizlarni shunga taklif qilgan edik. Aslida bunaqa narsalarni sizlarga berib biz ham jinnimizmi axir? Просто video uchun shunaqa sizlarga berib turgan edik. Endi videodan keyin ham olishlaring mumkin. Voy, rostdan. Hacker aka. Mana sizga kartoshka, rahmat. Iye. Bu jinni bo'lib qolibdi aka, e'tibor bermaysiz. To'g'risini aytsam, mana sizga Bo'pti, nechta aka. pul solib qo'ysam ham rozi bo'ling. Mana tayoqchalardan solib qo'yaman. Abdushi, yo'q, tayoqcha menga kerak, to'g'risini Aka, aytsam. mana. Mana potatolarni solib qo'yaman, mana. Aka, men iPhone 13 ni berib yuboraman, Abdushi. Samsung'imni oling, e. Mana sizga 17 ta, iye, desam pul ekan bu. Voy do'stlar, buni qaranglar, mana buni qaranglar, aslahalarni. Bosh kiyim hattoki ko'rinmaydi ekan. Men bularni yechib qo'yaman. Ilk chirka qanday pul ekan? Ey, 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 Baki, ey. Ey, Bu yoqqa kelchi. Voy, to'xtachi, to'xtachi. Aql shu. Ey, короче, de, eshitdingda. Voy, Nima qilding sen? Ey, jinnimisan? O, kirka bittada o'ltirar ekan. Baki, qilich sehrini ishlatay bo'lmasa men. Ishlatchi, ishlatchi. Sen- Voy, uchib ketyapman, ke. Qani, Baki. Sen qilichni ushamay turaman, qilichni ushamay tursan. 1 2 3. To'xta, to'xta, qilichni tushirmadim men. Davay, ot. To'xta. Oy. Ay, Bitta. voy, bittada o'ltirdi. Juda Kuchli. juda zo'r, juda zo'r. Voy, buni olishmas kerak emas ekan. Endi men bitta uraychi. Mana belkurak ursa ham Uraver, yetolsang uraver. Unaqa qilma endi. Axir men ham super qobiliyatimni ishlatib ko'raymi? Ha, to'g'ri. Qani, to'g'ri. Voy, juda ham tez ishlar ekan. Hozir bir minut настройка dan bitta narsani to'g'rilab olishim kerak. Vuhu, Nimani otib yubording sen endi? Asamga tegma deyapman. Mana bu narsa, voy, bu nima bu? Voy, men nimadir qo'yib qo'ydim mayga. Hozir nimadir qo'yib qo'ydim. Nimani qo'yding? Man bilmadim mana Xo'p do'stlar, sizlar bilan Shoyitali Uz Gaming bo'ldi. Bugungi videomizda albatta menga otchi, menga otchi. Voy, voy, zaharlandim. Xullas do'stlar, sizlar bilan Shoytal Uzgaming bo'ldi. Xayr do'stlar. Qilichni olmasam hozir o'lib qolaman. Ha, harom Ibrohim. Ha, Xudoga shukr, давай tirildim. Xo'p, sizlar bilan Shoytal Uzgaming bo'ldi. O'ldirdimmi? Voy, bu o'ltiryapsan, ey to'xta Ibrohim. Bo'ldi, xullas sizlar bilan Shoytal Uzgaming bo'ldi. Bunday modlarda albatta Telegram kanalimda topsalaring mumkin. Voy, yana urdi. Xayr do'stlar.